Mega salam dostlar. Oldin aytib qo'yaman, bu bomba kontent. Xo'p, men klublarga kiraman, mana o'zi bu shunaqa klub. Bu 0, faqat 0 ta harakat qilib ko'ramiz. Xo'p, bugungi rolikimiz ana haqiqatga anaqasi, qiz bola bo'lib turib, kontent bu tag'im boshqacha shumayli qiz bola bo'laman-da, gruppalarda o'sha naqada yozaman klubda. Kim javob qaytarsa, o'shanga ketaraman, dalish ketaraman. O bizi çözüp oturmuyoruz. Kani kettik. Hop bana. Kakras bana selam diyor çıktı. Selam. Benim şu oğul baladı boyluyum. Ben takım hani o kız bala okuyorsa o oğul bala ismini yazıp durup. Derci bana bir şey yok ama lakin bana o kız bala oğul bala kılıç farkı yok. Lüb boy çeşitliği doğru geledi. Ben o'zim o'zimga git oldin aytib qo'yay çünkü bu video olishdan sababi sizlarni xursand qilish shunaqa kontent. Qay nima dirkalar? Nima? Ha, nima? Nima dirkalar? Hop. Hop, o'g'il bola bo'lsa kerak. Ha, qiz bola bo'lsa reski chiqib ketam. Ha, kakras. Ismiz nima? Bay Smith minus. Mam. Ha, ketdi. Abdumalik. Ha. Hop. Neçə yaşınızda amma? Neçə yaşınızda soru amma? Hop neçə yaş ikən? Daha 20 deyəm məyli. 20 desə qaçıb qalam. Əgər 15, 14, 16 desə, mən oşandan 1 yaş kiçik etəm. Hop, sim nə? Sim qanaqa? Gəlilər şahzadə. 16 ikən. Hop, şahzadə. Vay bilət. Dağdı, tanı nito kes kaldı şahzade ne? 16 yaşıge Mene Yaşım 15 De Hop gittim Bu ne aziz mi? Qatdasa men ko'chadaman, yerda turibman. Hop. O, qaribdi, hop. Hop. Videoni cho'zib o'tirmay, hozir katta prank qilaman. Karuchi hop qanaqa yozgan yaxshi hop hop bar qiz bola birinchi qadam qo'ymaydi mayli birinchi bizni qo'yaveramiz nomeringizni bering yozishni bilasanmi-da qani ishni bilaman yozib turibman barmoqlarim tegib turibdi даже yozishni ham bilaman hop nomerini bersa va счетки bo'ladi Ana o. Taqtilib. Bu qanaqa nomer? Mayli, cho'zib o'tirmaymiz. Voy, anaqa kirib ketdim. Hop. Hop, nima degan yaxshi ana, esimdan chiqib qoldi. Nima degan yaxshi? Hop. Yomon o'ylama, yomon boshim qotdi. Hop, bunaqa. G'alati
Savol leke mayli. Ha, tez yazmış. Ha. Ha, ben işte prank yazdım. Xohlasiz o'qib olinglar. Agar ha, vaypshi yomon prank bo'ladi hozir yo'q demasiz. Ha, mana ko'rib olinglar, o'qinglar. Xo'p, gaplashasiz. Keyin 5 yildan keyin bo'ladi. O vaypshi katta prank bo'ladi. Mana o'qisinlar, o'qisinlar, bir o'qisinlar. Tasavvur qiling, non tanishib oladi, kelyapti. Day. Adam bilan gaplashsan, keyin to'yimiz bo'ladi, keyin 5 yildan keyin tasavvur qilinglar. Hop. Keyin naqa mide. Hop, davay. Davay, davay. Nima deyirkan, nima deyirkan kutamiz haligacha. Vay, bilin. Hop, uje normalni ana qopdi. Oxirgi nuqtasini qo'yib yoram. Mana shunda to'chiq qo'yib qo'yish kerak. Hop, mana javobini kutamiz ekan. Shundan vaqtdan foydalanib olib bitta like qo'yib qo'yinglar. Mana shu kontent yoqqan bo'lsa, ikkinchisini ham qilamiz. Kommentga yozib qo'yinglar, keyin qanaqa o'g'il bola bo'lingmi, qiz bola bo'lingmi, qanaqa tarzda prank qilishimni yozib qoldiringlar. Agar ikkinchi shaxsini qilgansan, keyin balkim Brawl Stars, haqiqiy Brawl Stars klub yozib qoldirsanglar, o'shdan qilamiz. Qarachi, bu bola tomi ketgan ekan. Hammaga xayr, podpiska bosib qo'yinglar, like qo'yinglar. Hammaga xayr.